Hayot. Hayot qiyin. Chidash kerakdir. Sabr ila yengarsan uni. Ortga qarama, faqat oldinga. Ertangi kun qoldi ertada. O'ylanma, faqat oldinga. Yugur, chop, intil, faqat to'xtama. Mo'l qalamim ila to'qidim baytlar. O'ylanib o'tirib topdim bir so'zlar. Bu yerda aytilgan baxtli va baxtsiz, dunyoda baxtli bor baxtsiz. Baxtsizmisan? Intil, bo'lasan baxtli. Birovning so'ziga e'tibor qilma, shunday yengasan, bo'lmasam yarim yo'lda qolib ketasan. Men Zulfiya kabi bo'lgim keladi. Bir kun bo'larman Zulfiya kabi. Men balki yoshman, balki kichkina, balki bo'lolmasman Zulfiya kabi. Balki to'qolmasman u kabi she'rlar, balki u chungan dardni men chinolmasman. Lek bo'laman bir kun men ham shoira.